Bitti de ona. O sen bitti de ona bunu kızlara. Fazla kimliğini tanıştıram ha. Assalamu alaikum. Bitti mi? Assalamu alaikum. Boya da dedik. Aleyküm assalam. Boya hanım yaşlı. Şöyle bu dedi. Assalamu alaikum. Rahmat yaşlı o asma. Aziz yaşlı. Mahpusam buldum. Kutkendim vakildim. Ha yok. Ben kutkendim. Rahmat. Teşrif ucu. Kanka yok ismi. Çuç ismi de buyuruyor. Nege? Yok indi. Ben mahpusam buldum. Ayolning 10 podshohchalik xazinasi bo'lsa-yu, yori bo'lmasa, o'zini tanho va g'arib sezaverar ekan. Menda mana shu yil juda og'ir keldi va mana shu karantin paytida men faqat pul sarfladim, sog'lig'im uchun. Sog'lig'imda muammolar bo'ldi, o'sha bolnitsada davolanib, shunaqa paytida men his qildim yolg'izlik. Aka menga qarang dedim. Siz boyadan beri menga qarab o'zingiz kisyapsizmi dedi. Xotini. Shuni to'xtadi. Nima deyapti bu sizga? Nima deyapti bu sizga? Bari bir bekorga dono xalqimiz aytmagan ekanki, nima sherikli oshni it ichmas deb. O'sha tushundim, men tushundim. Men sizni tushundim. Turmushga chiqamizmi yo'qmi? Yo'q desa, jim qoldi-da. Qarab turib, qiziqmadingmi dedi. Haqiqatni aytaman, shu paytgacha Halima uchrashuvga chiqmaganman. Yo'q. Tepamda xudo ta. Voy, mana shunaqa tarixda qolishim kerak degan narsa bilan yashardim deb. Endi qiz bola bo'lib qolmaydi, farzandlarga qolsin. Xo'jayin mana shunaqa dedi, unaqa dedi, hammasi yaxshi bo'ladi dedi. Faqat o'zing oyoqqa turib olgin dedi, deb mana shunaqa deb turgan paytda kuzatamanda menda shunaqa narsa yo'q ekan. Demak, men ozgina xato qilib qo'ydim. Shu oila birinchi o'rinda ekan. Shuning uchun qizlar turmushga chiqavering. Bunda bir xayr bor. Agar biror o'lkaga safar qilsangiz, u yerdagilarning tilini bilmasangiz, ahvolingiz xuddi hali tili chiqmagan bolaning holidan deyarli farq qilmaydi. Bugun til o'rganishni istayotganlarga foydasi tegayotgan Farhad Uch onlayn kurslarini sizga taklif qilmoqchiman. Men kursni tashkil qilgan yigitlar bilan gaplashganimda, ular o'quvchilarning bor yo'g'i 4 oyda rus tilida muloqot qilishni boshlashlarini aytdi. Nazarimda bu juda yaxshi natija. Kursning ta'lim tizimi juda ham sodda. Hech qanday grammatika yo'q, hech qanday so'z yodlashlar yo'q. Faqat tinglaysiz va gapirasiz. Tinglaysiz va gapirasiz. Agar sizda ham rus tilida 4 oy ichida muloqot qilish istagi bo'lsa, Farhad Uch onlayn maktabi o'qituvchilari bu borada sizga albatta yordam berishadi. Batafsil ma'lumotlar Farhad Uch Telegram kanalida. Assalomu alaykum YouTube'dagi qadrdonlarim. Ko'rsatuv avvalida homiylarimiz Artwood mebellar saloniga ajoyib gullarni taqdim etgan Nasif Lux brendiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ayolning 10 podshohchalik xazinasi bo'lsa-yu, yori bo'lmasa, o'zini tanho va g'arib sezaverar ekan. Juftlik ilinjini esa insonni ko'ngliga yaratganni o'zi solar ekan. Bugungi qahramonimizning jufti bor yo'qligini o'zlardan bilib olamiz. Demak, bugungi qahramonimiz aktrisa, so'z ustasi, boshlovchi Mahfuzaxon Sherboyeva. Xush kelibsiz. Rahmat. Mahfuza Sherboyeva 1987 yilda Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida tug'ilgan. 2011 yilda O'zbekiston san'at institutining estrada aktyorligi yo'nalishini bitirgan. Biror marta ham turmushga chiqmagan, tabiiy ravishda bolasi ham yo'q. Hozirgi kunda yagona ayol hajv ustasi sifatida tanilgan. Bugun esa uning shaxsiy hayoti va erkaklarga qo'yadigan talabi haqida gaplashamiz. Intervyuni deyarli bermagansiz YouTube'ga ayniqsa. Yo'q, yo'q. Qanaqadir nima deydi? Odam ustozlarim shunaqa deyishadiki, juda ko'p odamlar oldiga chiqavermaslik kerak, sirliroq bo'lish kerak, kam-kam va mazmunli bo'lsin deyishadi deb. Shuning uchun ham unchalik intervyular bersa, ko'piga yo'q, anaqa qilmay qo'ya qoling deb ko'piga intervyu bermayman. Tanlov uchun rahmat unda. Siz yaxshi ko'rasiz. Yo'q, doim kuzatib borardim. O'sha bu mening onam ko'rsatib rosa yoqardingiz, o'sha fikrlar, yondoshish. Keyin yaxshi ko'rib qolganman. Voy, anaqa juda o'ziga xos hech kim qilmagan ish qilibdi, shoirpa deb. O'shandan sizni yaxshi ko'raman. O'sha telefon qilgansiz. Voy, men sizni taniyman. O'shandan siz xarob bo'ldim. Kishimni ochib, ha, ko'rdim shekilli. Voy, men sizni taniyman deb. Men rostdan tanishim deb o'ylayman. Yo'q. Yo'q, ko'rsatuv orqali tanishsiz bo'lmaydi. Taniyganlarmi? Men hammani shoirpa kuzatib, o'zimga yoqqan odamlar esimda qoladi. Ya'ni keyin haqiqatiga chin yurakdan
yaxshi ko'raman, o'shani bemalol ayta olaman. Voy, bunaqa deb turib ketaveradi bizda shunaqa. Ana parda yo'q. Voy, ha, vaqtim yo'q edi, deyolmayman. To'g'ri qalas. Eng qiyin kasb ulardan birini tanlagan. Deyarli unaqa so'z ustoz bizda yo'q, ayollardan, ayollarning ichidan. Endi masalan o'sha Roza Karimova ustozimiz chiqib qiziqchilik qilgan 5 minut 10 minut lekin hali solni konsertlar bergan qiziqchi ustozlarimiz menimcha yo'q. Ya'ni ham anaqa bo'lmasa muxlislarimiz voy demasin-ku. Lekin kuzatganman masalan o'rganasiz-ku. O'sha payt unaqa-anaqani ko'rmaganman. Katta konsertlar bo'lmagan. Bo'lmagan. Nimaga bu yo'nalishni tanlagansiz? Rol berishmaganmi? Yo'q, yo'q, shuni rosa qiziq bo'lgan. Men o'zi birinchi qo'shiqchilikdan kirib kelganman. Ha, yo'q. Ha, biz kursdoshlarimiz bilan Akmaljon Jo'rabekjon uchalamiz, uchalamiz guruhini tuzganmiz va bizning o'zimizning shaxsiy bir 5-6 ta qo'shig'imiz bo'lgan. O'sha paytda Navo kanallarida aylangan qo'shiqlarimiz, haligi qo'shig'imiz bo'lardi. Sen bilan menga yolg'on edi muhabbat. Uchalamiz shunchaki do'st edik faqat degan qo'shiqni aytib aylanib ozgina tanilishni boshladik. Keyin hammasi pulga kelib taqaldi-da. Pul yo'q. Keyin yana shunaqa narsalar bo'lar ekan, ishorapa. Baribir bekorga dono xalqimiz aytmagan ekanki, nima sheriklik oshni it ichmas deb. O'sha Men sizni tushundim. Shunaqa bir paytda og'ir botib qolganda, o'sha ikkita sherigim qarasam studiyada o'tirmiz, ikkalasi uzoq viloyatga to'yga ketyapti. Keyin bizga ustozimiz aytganki, Ortiq Sultonov 100 ming topsang ham 33 ming qanchadan teng uchaling bo'lib olgan. Chunki sherisizlar uchaling birga chiqdinglar deganda o'sha paytda. Keyin nimaga bizga mana shunaqa tushuntirilgan-u, nega ikkaling ketib, men qop ketyapman desam aytganki, seni chaqirgan yo'q degan, bizni chaqirdi deganda shurasi og'ir botgan. Keyin aytganmanki, baribir o'sha maqolga amal qilish kerak ekan deganmanda. Keyin pul bo'lmadimi? Shunaqa qarasam, yo'q hech kim. Qiziqchi yakka chiqayotgan. Va o'sha institut o'qiganimda ham faqat komik rolni o'ynardim. Faqat xarakterdan afandini besh xotinida mana jannatni o'ynardim. Semiz ovqat yedi, quyon sahnasi bo'lardi, ana xotinlari afandi quyon ushladim. Mana bunday desammikin? Yo'q, mana bunday desammikin desa, bittasi boqib olamiz uni desa, uchinchisi o'ynatamiz desa, bu jannat ovqatga anaqa soy yuboramiz. Yeb yuboramiz deb. Shunaqa xarakterli rollar o'ynab, keyin anaqani o'ynardik, nima deydi? Yalmog'iz kampirni o'ynardik biz. Surat Islomov kashay bo'lardi. Men yalmog'iz bo'lardim. Suratni o'qiganmisiz? Ha, kursdoshim u deb chiqib kelsa, bu yerdan "Hey, kal!" deb biz bu yerdan yugurib chiqardik. Komediya rollar o'ynaganmiz va keyin sekin-sekin o'sha qiziqchilik anaqasiga kirib kelishim ham kulgi ko'rsatuviga borganman. Ustozimiz Ortiq Sultonovni ko'rsatuviga va u yerda shunaqa tushuncha bo'lganki, ha, ko'rsatuvda ishtirok etaman-u, lekin baribir qo'shiqchi bo'laman degan tushuncha bo'lgan. Keyin bir kun o'sha bitta she'rini o'xshatib bera olmaganman shoir obrazida. Haligi anaqa "Voy dot, voy dot" degan she'r hech yoqmadi-da. O'qimayman bu she'rlar, menga yoqmadi. Sen bir rejissyor ustoz olga bir qilmayapti aytgan ishimiz mana bu qiz deganda keyin chaqirib olib stolga o'tkazganda aytgan singlim degan qo'lingizdan kelsa qiziqchilik qiling degan bo'lmasa ana katta ko'cha eshikli marhamat deganda keyin men o'ylab qolganman bular qiziqchilik deb so'rayotgan ekan mendan deb keyin boshqacha qaraganman boshida rosa qovun tushirib ana sahnaga chiqqanda latifalar oxirini birinchi aytib qo'yib odamlar nima deyapti o'zi bu deb tushunmayman shunaqa shunaqa bo'lib sekin sekin o'rganib oldim yo'q qachon bu auditoriyani yig'dingiz internetda ko'rdim anchagina odamlar qarab sizga bir maza qilib kulishyapti u naqada ilk konsertimizdan keyin bo'ldi 2017-yilda 2012-yilda o'sha handalak guruhida ustozlarimiz bilan birga chiqqanman lekin yakka 2017-yilda yakkaxon konsert berdim ana o'shandan keyin odamlar bizda ham bo'lar ekan-ku bitta ayol aytganki singlim degan o'zimizni tanishimizni bizni o'zbek ayollarimizdan bunaqa narsa chiqmagan degan keling u ishni qilmang deganda o'sha qo'ying o'zingizga ma'qulini qiling degan keyin aytaman konsertga keling ko'ring balkim sizni fikringiz to'g'ridir deganman konsertga kelib ko'rgandan keyin yo'q adashman o'zbek ayollar ham sahnada qiziqchilik qilsa bo'larkan deb fikrini o'zgartirgan keyin lekin doimo anaqa muxlislarimiz anaqa qanaqa deb motivatsiya berib turadi voy zo'r mana buni qiling buni qiling uni qiling deb asosan repertuarimni erkaklar yig'ib beradi
Ben de repertuarlarım. Şunu sorum olacak. Kattan ile hamlenersiniz. Kaya turmuşka çıkmayan kız. Bütün kutarken mazuyuz erkeğiyle hakkında. Kızatı, vakit kızatış gereği kızık tırıydı. Mesela siz bilen yapılaşken hem siz uziz bilip bilmeyi kana kadar bir kızın arsana itip koyarsınız. Ama o şey pekterse o olamızı uzumuzu kereci olup işletemiz. Ben de misal için hayatta bugün vakıya bir konsertke vardı. İki de yiğit daroz oldu, kutu oldu. Kim engetti ki sinirim dedi, bir savol versin, hapı bu misin mi dedi. Vay benim ol oldum, tane kendine uğursam var. Vay benim ol oldum. Dedi ki siz dedi televizörden yaman huyuk çıkasın dedi. Hayatta çıraylıken sıkı dedi de. Kim ben evettim, hazır dedim, yüzümde bitti yoğman dedim. Televizördeki halimde kaytaman dedim. Hala izlenmişim dedi, yok dedi. İltimas bizi korkutmayın dedi. Uyda hatırımız korkutuyordukken yeter dedi. Şunaqa hayotda bo'lgan. Mana yana bitta hazilim bo'lgan. Konsert beryapman. Endi qo'shiq chirpda shoirib oxlasangiz bo'ladi. Misol uchun, masalan 500 ta odam o'tirgan bo'lsa, siz 500 ta odamni ko'rib turasiz-da. Ular bitta odamni ko'rsa, siz 500 tani ko'rib turasiz. Qo'shiqchi bo'lsa, unda o'tib ketsangiz bo'ladi. Men qiziqchilik qilyapman. Er-xotin o'tiribdi. Xotin bu tarafta o'tiribdi. Eri men bu tarafim bu ko'zi bilan menga ko'zini qisadi-da. Unda qilib qo'yaman, unda qilib qo'yadi. Men chut adashdi. Ada şey yaptı, şekilliydi. Sahnede siz mi? Sahnede. Oh, bu kadar. Yana bunu aylamam, bana ne kalmak mı? Şunu da korsam, yana bunu akıp tıptı da. Hatın haber yok. Külüm attı bir adam. O bulmadı o horu, şunu da tohtattım. Aki menge karayın dedim. Siz boyadan beri menge karayın, kuziz kısa yapsın mı dedim. Hatın ha. Şunu da tohtattı. Nemade yaptı bu sizge? Nemade yaptı bu sizge? Akiyam, ey. Şoirip iş anasını, kara adamını akarganını o şehirde gördüm. Ne madde yapsız dedi. Ooo, babam gittim. Hatta neye karıp, şu bir yerlerle bir notoru kolap koydum şekilde nerler gitip koydum dedi de. Kengi adamlar iş andırış için konsert ahır geç eki kuzum aşağı kutur dedi. Kengi ne madde koydum. Konsert tüke kendine gittim. Eki dedim, koyalı kaldım sizge dedim. Ben dedim, yengemin altında vaziyette buna kaçır oya çıkıp getirdi boylama odum. Sengilerim dedi. Bu bahaneler ne yaptı dedi. Bizde hali poçkası açılmayan bahaneler tuttu dedi. Vaziyette kim çıkıp olup gitti oramız dedi. Yani bir 60 yaşlarda otakhan etti bana. Şu hizmetke vardı, kursaşımla bir gelikte oturmuş. Kırıp geldi, ha yakış geliyelim, alıyla alıyla dedi. Dasturhan'da narsalar. Kigen, anakage kursu Akmalcan'a karab etti ki, oğlum dedi, yaşı neçi dedi, 27'de dedi. Uylan gelmez lan, yok mu dedi. Uylan gelmem, bitti oğlum var dedi. Ne oldu mu geldi? Menge karab etti ki, kızım dedi, turmuşa çıkar mısın, yok mu dedi. Yok desem, çam hop kaldı da. Karab durup, kızıkmadın mı dedi. Kızıkmadın mı dedi. Yok, ne mi deyişi bilmiyim anda. Çam hop dursam, uzak git yaptı. Menem kızıkmadım ben. Adam uğraşıp uğraşıp ilerdir koygen dedi de. Bana bana şunların özünü özüge versek, kızık adamı nasıl sakık buladı o şenge? Otengizini hiç hacı yakılgamız? Yok. Ya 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 ya. Kılamazsan o gereği. Bir de stand-up diken korsetu var, kuzatsız ki, oşu da bir yaş koruma stand-upçik kızını. Oşu her doğum erkekler bile boyan münasebatın albata sahneye yapıp çıkardı değil mi? Sizler şu vaziyet boyan mı? Yok, ben o zaman... Aşkılan içide, yoki dostlan içide. Yok, o zaman hayatımda sahneye yapıp çıkmıyım ben. Sırlı bugarlığı yakışı diyeyim ben de. Bu benim hayatım, bu benim agarotum. Onu çetten mehmanla kırtması gibi geliyor. Şu bağım sırlı yapıp duruş geliydi, kızıkış geliydi bu ilimi. Lekigin dugonalarim, o'sha hangomalarni men bilan bo'ldi deb aytib beraman muxlislarga. Unda qiziq tuyuladi. Bir kuni dugonam degandan ko'ra, bir kuni uchrashuvga chiqsam desam, "Voy, nima bo'pti ekan bu bilan?" dedi-da, to'g'rimi? Masalan, yaqinda bitta dugonam yonib aytib berdi dardini. O'shani ayt iltimos dedi. Nima desam, "Uchrashuvga chiqdim" dedi. Dedi, "Yigit" dedi, ko'rishgandan keyin dedi, "Qayoqqa borar ekan?" desam, "Somsaxonaga bordik-ku" dedi. Kegin dedi, kokço, ikdikti somsan dedi, deyip içimde oturtman dedi. Yedik somsanı dedi, yedim dedi. Nima deysiz endi, turmuşka çıkasız mı, yok mu desa. Şunda oturdum da, men sizge turmuşka çıkmayayım ben de baytım dedi. Kegin, ham gene bu kosa dedi. Sıkılıp kaldı dedi, boylasam dedi. Şunda oturdu, onda ikdi yegan somsanı, pulun tölep gitti ben dedi. Şuna kadar cahlım çıktı dedi. Ben şuna kadar ait dedi. Mesela ben şuna kadar kaldı. Uyuyu git dedi. Hafa buldum bundan dedi. Ben onu iki dünyada tekmeyim ben dedi. Yani dedi, iki de samsan pulunu benden sonra dedi. Yani. Hiç hem ucuz misalizde etmiyiz mi? Yok.
Nima bu? Hech aytmagan ekanman. Hayotingizda bir yigit uchramaganmi? Nima etmaysiz? Men ularni bekitasiz. Shunaqangi naqa insta patriot bo'ladi deydik. O'shanaqa o'qiganman. Yigitlar bilan qizlar masalan bir joyga borib o'tirsa ham borib, yo'q, bormasdim. Endi qo'shilmasdim kursdoshlarimgacha. Nimaga shunaqa bo'lganman deb hozir o'ylayman. Yo kutubxonada o'tirardim, yo o'zimga kerakli ishni qilardim. Dugonalarim bilan deyarli unaqa gap sotib, oshxonalarda biz institutimizda shunaqa urflar bo'lardi. Yigitlar g'iybatchilar desa kursdoshlarim, voy biz g'iybatchi emasmiz. Biz mana shu bo'layotgan voqealarni muhokama qilamiz derdida ular. Shuning uchun bilmadim, menda unaqa narsa bo'lmagan. Nima unaqa? Bilmasam men. Nimaga shunaqa qaraydi? Shunaqa bir voqea bo'lib qoldi sho'ripa. Bir konsertda o'tiribman. Shunaqa odatim bor. Konsertdan oldin boraman o'sha aytilgan joyga va hech kim ko'rmaydigan joyda bekinib odamlarni kuzataman. Chunki o'sha ustozimiz Hojiboy Tojibov aytadiki, har bir davrga borganda o'zini masalig'ini o'ziga yedir deydi. O'sha davrdan kelib chiqib gapir deydi. Qanaqa joy ekan deb kuzatib o'tirsam, bir bo'ylari 1.80, 1.90 keladigan katta yigit mashinaga kelib o'tirib olganda mundaqalar qilib keyin aytdiki, men nima deb gapirsam ekan, yangi repertuar aytishim kerak deb hayajon bilan o'tiribman. Sizga bir savol bersam maylimi dedi. Hurmatsizlik qilmay dedim. Ha, mayli, mayli desam. Siz Toshkentda yashaysizmi dedi? Ha dedim. Men Navoiydan kelganman dedi. Ha, ha, yaxshi, yaxshi desam. Mana siz Toshkentda yashaysiz dedim. Shunday zo'r poytaxt dedi. Rivojlangan joyda siz yashayapsiz dedi. Endi sizga savol dedi. Nimaga biz mana shu yerlarga kelib yashamayapmiz dedi. Men aytdim, qiziq ekansiz-ku dedim. Bu savolni siz dedim menga bermang dedim. Siz buni dedim otangizga bering borib dedim-da. Keyin dedi, shunaqa qizlar meni yaxshi ko'radi deydi haligi. Uni o'sha anaqasi shunaqa. Qizlar yaxshi ko'radi deydi, meni issiq suv o'qib tashlagan ular deydi. Yo'q ey desam, ha deydi. Kallamda ikkita jin shunday urushadi deydi. Tanish domlalaringiz yo'qmi deb qo'yadi. Konsertga shunday kirdim, o'tirgan ekan. Agar ismini bilib oldim-da, g'ulam ekan shekilli. G'ulam aka hammasi yaxshimi deyman. Odamlar kulaveradi-da, bu odamni bilar ekan ertagilar. Ha, yo'q. Shunaqa bir boshqacharoq odam ekan-da. Keyin aytdim, yana 10-15 minut gapiraman-da, g'ulam aka, sizga zo'r domla topdim. Ikkalamiz boramiz deb qo'ysa ham kulaveradi-da. Konsertga kelgandan keyin ketmaydi. Gapim bor deydi. Ha, hozir ishlarimiz qolaylik, keyin gaplashamiz deb kutib turdi o'sha bir yarim soat. Keyin ha, nima gapingiz bor edi desam, boy odamlar oldida domla topdim dedingiz-ku, qachon boramiz dedi. Yana bitta joyda juda katta bir 700-800 kishilik konsert bo'lyapti. Ba'zi bir muxlislar o'tib pishiq bo'ladi-da. Ikki tarafdan akfa eshik qo'yilgan, bir tarafdan biletlarni olib kirgizadi, ikkinchi taraf yopiq. Yopiq tarafiga uzun anaqa qo'ygan, stol qo'yib olgan. Xuddi konsertga kelgandek tashqarida tomosha qilib o'tiribdi-da ular. Biletsiz tekinga, oynadan. Gapirib-gapirib keldim, aytdim, bizni tomoshabinlar dedim, haqiqiy kulgi sevar tomoshabinlar dedim. Lekin shundaylari bor dedim, o'zidan pulni qizg'anadigan tomoshabinlar bor. Mana ular dedim-da. Boya 6-7 kishi o'tirgan, shunday o'rinlardan turib ko'rmasdik qolib surib yubordim. Bir pasdan keyin shundoq qarasam, ikkita erkak derazada mayna qilib turibdi. Shunday qilib turgan ekan, shunday qaradim, akalar dedim, 3000 bo'lib ketdi bilet, aylanib kelinglar. Tomoshabinlar shunaqa o'sha yerda kulgi bo'lyapti. Keyin aytdim, oxir yana shuni tushunmayapti deb qo'ysa, 1000 so'm bo'ldi, aylandi. Eshitib qoldi-yu, bittasi jahldor bo'lgan shekilli. Cho'ntagidan shunday 100 dollar olib chiqdi-da, derazaga shunday qo'ydi-da. Odamlar jim bo'lib qoldi. Endi nima bo'larkin deyapti. Shunday qaradim-da aytdim, bu akalar dedim, meni dedim, 100 dollarda endi ko'ryapti deb o'ylabdi dedim. Bu dedim 100 dollar emas dedim. Ularning nosqovog'i bu dedim. Erkakli nosqovog'iga dollar qilib beradi-ku. Shart 100 dollarni olib cho'ntagiga solib oldi-ku. Mana shunaqa qiziq voqealar bo'lganda, siz to'xtang. Qiziq voqealardan chiqib ketmaysiz, shaxsiy hayotiga kiramiz. Mayli, mayli. Voy, tamir qiziq voqea, qiziq voqea. Suvchilar haqida gaplashamiz. Mayli, aytib. Eng esingizda qolgan suvchilar, mayli, o'shalarniki qilib beringchi bo'lmasa. Suvchimi? Uchrashuv. Mayli, turmush chiqmagan er haqida gaplashamiz. Men mana haqiqatni aytaman. Shu paytgacha hali men uchrashuvga chiqmaganman. Yo'q. Tepamda xudo tur. Necha yoshsiz? 30. 2. 32. Shu paytgacha men uchrashuvga chiqmadim. Misol uchun, uyga masalan shunaqa sovchi keldi desa, men masalan u nima-nimaligini surishtirib bilib olaman-ku. O'sha yerda o'zida yo'q deb javobini berib yuboraman yoki telefonda. Masalan, o'zingizga bundoq bilinadi-ku. Ko'rishlik tugul, keyin gaplashib bo'pti, mayli sog' bo'ling, bo'ldi. Unaqa uchrashib, unaqa narsaga menda bo'lmagan shu narsa.
Hayır, tabii, doğru mu? Bilmezsin. Yani 32 yaş geçe, 3 yaşı çıkmazsın. Kızlar için faciye değil. Siz için faciye mi? Ben de yok ya, ben de bulmadım şöyle, prost ama. Yok, siz için faciye mi? Yok, bu ne mi? Bu kana kadar bir... O siz etkende, interviu devamında o şey join koyamızı, niyet gibi bağlı. Şimdi gibi ben kendi böyle koyuyorum. Mesela bazı da adamlar, ben şu yaş ki kildim, ne ki ben hayatımda ona kadar narsa boğum yaptı, düşünün ki çöp kalışı mı konku? O şey narsa bende boğum yedi. Kızık mı dedin? İçimde kumulüm. Kana kadar düşünmeyeyim ha. Kana içki hatırcamlık var. Belki Huda, o şey çırağıyla bir bak nasip gendir belki. Keçirak birer şu narsandı, ben de o şey narsa boğumadı. Kana kadar afsızından işen boğumadı en kızım. Ya 32 yaşta cev olması daha kıtırmadıysan mı? Kağız uğrayıp yapayım, kanaka yapışı bilmiyorum. Yok. Öyle ki kanakası gibi turmuş ortak kimi de mülcelap, hemkâsbiz yok yani, dostiz yok yani kimdir. Bu vahmamaz mı? Vahma buluşu mümkün. Lekin... Kıdırmak mı lekin? Lekin kop mesela... Etişir ki bana maşınaka joydan şunaka bol bitti kur, çıraşıp kur, dişeyde kim sonra aeroportta işlerken, amınakayken, amınakayken digende yok degen mi? Nege? Bilmesem. Kana kadar... Şu domlezge bariyo onda. Uktuari mi? Uktuari mi siz? Bu kasalli. Muhtabi kalma. Bilmadı. Çünkü biz hani Uzbekli, Uzbek insanlı, kana kadar... Acıraşken ayolga bunçali rahimle karışmıydı. Yaşkiyata turmuşki çıkmayan... Karıydı. Kızga şuna karıydı. Mege az mesela ciddi köpçelik. Ha, farzant deydi bana. Farzant. Uzbekler şuna kadar... Adam mı bir yanındaki adamla ahamiyet verirdi. Hemişe, kaçan diyesen dedi, turmuşka çıkan dedi, kaçan buldu, buldu mu, ne oldu dedi. Ha, güey acıraşıp gittim, uz bilerdim, başta yok mu geldi, yok ne mi biledi onlar? Hamalar seni biledi de. Yuh, ana kadar. Yuh, kupinçi şu rahatlıkla gereken onca ahamiyet vermeyken ben. Şöyle bir şüphet geçe, bana şu yaşım geçe, bana şu sanat birinci orunda. Uzun kuzlayan maksadım girişim gerek ve oğlamla otup gitgenimden kegin, oy maçtaki tarihte kalışım gerek degen narsa bile yaşadım de. Yani kız olup sanat... komen de, farklılıklar da olsun. Hı, lekigin bana şu karantinde hos haması, puldan kıynaldik, ondan kıynaldik dedi yu. Min naborot yok, yalnız idenim kıynalmadım. Ben de şu yıl juda ağır geldi ve bana şu karantin payıda ben fakat pul sarfladım, sağlığım için. Sağlığımda muammolar buldu, şu banisada davolanıp, şu naka payıda da ben his kıldım yalnızlıkni. Çünkü o şu payıda başınızda kana kadar bir ağır kun düşken de, adamga mehir kerak bo'larken de, atrofimdagi misol uchun kuzatasiz-ku, xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Qana qadar xo'jayin mana shunaqa dedi, unaqa dedi, hammasi yaxshi bo'ladi dedi. Faqat o'zing oyoqqa turib olgin dedi, deb mana shunaqa deb turgan paytda kuzataman-da, menda shunaqa narsa yo'q ekan. Demak, men ozgina xato qilib qo'ydim. Shu oila birinchi o'rinda ekan. Endi mana yosh o'tgan sar xohishlar, orzular o'zgarar ekan dedim-ku. Mana bu yilda o'zgardi. Odamga oila kerak ekan, birinchi o'rinda oila suyanchiq, turmush o'rtoq, farzand kerak ekan. Yaxshi farzand bo'lsin. Endi duo qilyapman, ilohim niyat. Duo taqdirni o'zgartiradi deydi. O'shaning uchun duo qilib, ey Xudo, o'zingni o'zingga muhtoj qilmagin, hech qachon yolg'iz qoldirmagin. Shunday farzandlar berginki, rahmat olib keladigan farzand bergin. Deb Xudodan so'rayman, yaxshi oila bo'lay degan. Lekin qanaqadir ko'pchilik o'zbek ayollariga rostdan ham mehr yetishmaydi. Juda ko'p kuzatganman shoirlarni. Mana bunaqa tillalarga burkani bo'lgan mashina haydab bir kuchli ayollar bor-ku, "Voo" deb gapiradi. Uncha-muncha odamni haddisi qilib gapira olmaydigan ayollar bor-ku. Ularga aslida men o'ylayman, ularga hayotda mehr yetishmaydi. Suyanchig'i yo'q ularni. Ular o'zini hayotda kuchli ko'rsatgisi keladi. Ben maşallah küçüleyman dedi. Lekin aslida iç içiga qarasangiz ular juda yolg'iz ve o'sha yonidagi mehr beradigan insoni yo'q. Hiç kim o'sharni bilan gaplashsangiz, hay oldin u unaqa bo'lmagan. Hiç qachon. Mesela hamma sevilib, turmush o'rtoq bilan baxtli yashash xohlaydi. Sev yonida suyanchiq bor, mehribon insoni bor ayollar cha boshqacha. Boshqacha. Mana sizda qabul. Bilinadi. Rosta bilinadi. Bilinadi. Uni ko'z qarashi, kulishi, hayotga bo'lgan munosabati bilinadi. Yo'q, menga shunday ham hamma qizdan erga bergim keladi. Bering. Hamma qizdan kesi qahramonlar yo'q, erk kerak emas. Dilfuzabagacha erga bergim keldi, deya shu ayol ham. Men juda yaxshi ko'raman shu Dilfuza Ismoilovani.
o'xshash joylaringiz bor xarakterda. Bo'lishi mumkin. Dilfuza opa men yoshligimda yaxshi ko'rdim. Mana sigirni yetaklab ketardi-ku. O'sha rol menga rosa yoqqanda. Sigir tushardi ya o'sha. Yaxshi ko'raman va Dilfuza opa mashhur kuchli ayollar sirasiga kiradi. Shunaqa. Ayol kishi kuchli bo'lish kerak emas-da. Ayol kishi ojiza, ha. Kuchsiz bo'lish kerak. Men shunaqa anaqa qilamanki, o'sha erkaklar hamisha ayollarga u tillo bermasin, mashina olib bermasin, e'tibor qilsin, mehr bersin. Hamma narsaga ko'nikadi o'zbek ayoli. Hamma fidoyliklarni o'zbek ayol qiladi. Misol uchun farzandi uchun o'zidan voz kechadigan ayol o'zbek ayolida. Shuning uchun masalan, hammasi yaxshi bo'ladi, turmush o'rtog'i ko'ziga qarab hammasi yaxshi bo'ladi. Bu kunlar o'tib ketadi. Men uchun chidagin desin, misol uchun qaynonasi zolim bo'lsa ham, eri mehr bersin, o'sha ayol chidaydi o'sha narsaga. Men shunaqa deb o'ylayman. Bu tajriba qatta kuzatishlardan. Faqat kuzatishlardan. Faqat kuzataman va atrofdagilar ham aytib beradi-ku taqdirini. Hamisha to'rtta dugona yig'ilib qolsa, qaynana mavzusi bo'ladi. Qaynanamni naqa dedim? Qaynanamga naqa dedim deb. Mana shularni kuzatib tajriba qilaman, o'rganaman o'zimcha. Demak, bunaqa bo'lish kerak, unaqa bo'lish kerak ekan deb turib, fikr bildir. O'zimga tegishingizni olaman. Bolaligim zo'r bo'lgan. Nima dedi? Yoshligimdan nima dedi? Uydagilarga aytardim-da, bo'ladigan ishni aytinglar, bo'ladigan ishni qiling derdim-da. Men u yispir anaqa qilgin demagan. Katta-katta o'g'il bola qiladigan ishni qilinglar derdim-da. Aytinglar desam, ki shunaqangi bir anaqa yurardim, bir imijim ham boshqacha edi. Anaqa short tikmaykada o'g'il bolacha kiyib olgan, keyin soch kalga olingan, har kuni aroqda cho'milib, yuzlar to'rlab ketgan. Ki tong sahardan uyg'onib, bir 75 sotiklik bog'imiz bor, uzumzor bor edi-da. Unga qorovul o'zim edim. Quyosh chiqmasdan boraman, chunki chumchuqlar yeb ketadi hali uzumni. Turib olib anaqani uycha bo'ladi-ku, chayla deyishadi. O'shaning ustiga chiqib olib, ikkita bakalashkani urib, "Qosh, qosh, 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 qosh!" deb baqirsam, endi qishloqni chetdi-ku. Har kuni erta uyg'onib odamlar, "Voy, Xudo rahmat qilsin, kimdir olamdan o'tibdi-da" derkanda. Keyin bilib qolishdi-yu qishloqdagilar men ekanligimni. Bir kuni yana ertalab quyosh chiqmasdan tepaga chiqib olib, "Qosh, qosh, qosh, qosh!" deb baqirishga urib yotsam, bittasi, "Ey Hamzakani qizi, hansin, tushe pastga ye" dedi. "Jonga tegib ketding-ku, har kuni baqirasan qishloqqa" dedi-da. Shuncha baqirmay qo'ydim. Lekin nima dedim, mazza bir beg'ubor davri bo'lgan poshsho bo'lib o'sganman. Anaqa qanaqadir bir qiyinchiliklar bo'lgan. Mana misol uchun bitta rasm bor sizga yubordim-ku, birinchi sinfda tushgan rasm, mening o'qituvchim, birinchi o'qituvchim degan. O'shanda u rasm yo 70 so'm edi, yo 90 so'm edi o'sha payt. O'sha pul yo'q bo'lganda qanaqadir oilamizda. Keyin bugun rasmga tushadigan kun, lekin men pulim yo'q. Meni endi tushirmayapti-da, u rasmga puling bermasa tushmaysan degan. Shunaqangi bir chetda bir havas bilan qarab turibman-da tushayotganlarga. Keyin o'qituvchim aytdi, "Mamlakat opa, borgin dedi, uylaringa borib so'rab kel, balkim berib qolar, shu pul bo'lib qolar uylarda" dedi-da. "Endi shu katta shijoat bilan boryapman-da, beringlar" desam, keyin pul kelgan ekan qattan berdi. Shunaqangi yugurib borganman. Keyin rasmga o'g'il bo'lsa ko'p tushganman-ku. Deb xursand. Bir umr o'sha rasm eslasam, mana shu anaqa o'sha xotiralar qolganda o'sha rasmda o'ziga yarasha mazza qilganman. Og'ir kunmi? Ha, men ko'pincha anaqani ko'p kelayotgan yomonliklarni yaxshi kayfiyatda qabul qilaman. Og'ir deb anaqa depressiyaga tushib qolmayman. Balki yaxshilikkadir degan narsa bo'ladi hamisha. Balki yaxshilikkadir bu deyman-da. Yaxshi tomonini ko'rib ketaveraman. Lekin Toshkentga 2007 yil birinchi kursga kirgan bo'lsam, anaqa nima deydi, peshana deydi-ku, Xudo qo'llab kirib qolganman deng sizga. U payti g'alt qishloqi, bir bo'yanish nimaligini bilmaydigan anaqa bunday yubkacha kofta kirib imtihonga kirgan, ijodiy imtihonga pashchala chaqib tashlagan qo'tir qo'llarida bir ahvolda. Keyin o'shanda O'zbekiston davlat san'at madaniyat institutining eng kuchli professorlari o'tirganda, keyin ustozim Shoira Hamidovaga umrimni oxirigacha rahmat aytaman. Chunki bir kuni mahorat darsimizga institutga hamma kirib bo'lgan, o'zaro yig'ilib o'tirganimizda Jahongir Ahmedov bizni mahorat o'qituvchimiz edi o'sha payt. Jahongir aytganki, "Bilasizmi Mahbuba, siz institutga qanaqa qilib kirib qolgansiz" degan. Keyin, "Yo'q" desam, "Bu siz ustingizda bahs bo'lgan" degan. Hamma kursdoshlarim o'tirdi, 27 ta talaba. Keyin xijolat bo'lib turdim. Keyin aytdiki, "Sizni o'qishga kirishingizga Shoira opam sababchi" dedi.
Çünkü dedi qolgan hamma o'qituvchilar dedi. Bu qizga ustozim shoirib aytganki 75.6 bahoni mashqga qo'yaman deganda, shu qizga qo'yaman degan. Keyin qolganlarga nimasiga qo'yasan bu qizni degan. Na chiroyi bor, na husni bor, hech balosi yo'q, qop-qora bir qiz. Nimasiga qo'yasan? Qo'yma bu bahoni deganda. Keyin aytganki, yo'q, shu qizga men shu bahoni qo'yaman. Chunki bunda o'sha sizlar aytayotgan narsa yo'qdir, lekin bu qizning yuragi bor degan. Yuragi uchun qo'yaman shu bahoni deb aytganda o'sha narsani. Lekin men o'sha paytda Jahongir aka aytgan payt kursdoshlarim ichida rasa og'ir botgan narsa. Men anaqaga sezdirmasdan shu pianinoning orqasida rasa yig'laganman. Qanaqadir bir u payt o'zimga bo'lgan ishonchim bo'lmagan. Tasodif qanaqadir bir xudo qo'llab kirganman deysizki. 30 dan keyin qizlar qozi bo'ladi deyshat. To'ppa to'g'ri. Qozi shunos professor bo'ladi ular. Hamma narsani tahlil qiladigan bo'lib qoladi. Bu qozi qizi kelajakdagi turmush o'rtog'iga qo'yadigan talablari. Talablarimi? Juda ko'p zaman, mehribon bo'lsin, oilani sevadigan, o'z kasbini ustasi bo'lsin, madaniyatli inson bo'lsin, eng muhimi. Madina Mumtozi xo'jayinlarning intervyusini eshitib qoldim-da, shunaqangi bir ziyoli inson ekan. Madina opaga savol berdiki, xo'jayinisi sizga yoqmaydigan taraflari deganda, Madina opa shunaqa xislatlari yoqmaydi deb aytdi-da. Keyin xo'jayiniga aytdiki, sizga ayolingizda yoqmaydigan jihatlari deganda, shunaqa chiroyli javob berdi, menga yoqdi o'sha javobi. Bilasizmi dedi, har bir atirgulni o'ziga yarasha jozibasi bor dedi. Lekin dedi, uni ham dedi tikoni bor dedi. Biz o'sha tikoni bilan yaxshi ko'ramiz uni deb shunaqangi chiroyli tushuntirib ketdi uni. Ko'klarga ko'tarib, tushungan odammasin, vo'x dedim-da men. Aqlli inson ekan dedim. Xuddi shunday aqlli inson bo'lsin. Hayotingizda sizga berilgan eng yomon maslahat. Hozir ko'pda o'sha turmushga chiq, umring o'tib ketdi. Deb bo'lmasa ajrashib ketarsan, bitta bolali bo'lib qolasan. Deydi, bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Lekin u bolaga 1000 pulingiz bo'lsin, otani mehrini bera olmaysiz-ku hech qachon, to'g'rimi? U bir anaqada o'yinda bo'lganda, biz zakovat jamoasida qizlar o'ynadik, o'shanda nima uchun o'yinchoq ko'p sotiladi deganda, yetim bolalarga onalar ko'proq o'yinchoq berar ekan. Shunda otani o'rnini to'ldirish uchun o'yinchoqlar ko'p berar ekan, shuni hisobiga o'yinchoq ko'p sotilar ekan. Ay, tovba qara. Shunaqa deyishdi-da, kim aytdim, haqiqatdan otani o'rni oilada baribir boshqacha bo'lish kerak. Bugungi kunda yoshlar qizlarimiz turmushga chiqayotgan qizlarimiz va uylanayotgan yigitlarimizga qanaqadir bir oilaviy maktab bo'lish kerak-da. Mana diniy qo'mita tomonlaridan erni ayol oldidagi vazifalari nima? Ayolni erni oldidagi, qaynonani oldidagi, farzand oldidagi tarbiyasi qanaqa bo'lish kerak degan maktabni men nazarimda shu bir oylar o'qitish kerak ularni. O'shanda ajrimlar kamayadi, o'shanda qanaqadir kelishmovchiliklar bo'lmaydi. Baribir bizda hozir teng huquqli-yu, ko'pincha ayollar ustun, baribir. Men degan narsasi bor-da. U masalan, momolarimiz hech qachon erini ko'ziga tik qaramagan-ku. Masalan, ayolni men kuni kecha kitobda o'qidimki, erni haqqi juda ulug' ekan ayol kishini oldida. Hattoki eringizdan so'roqsiz kimnidir bolasini emizishga ham haqqingiz yo'q ekan-da, bu juda og'ir gunoh ekan. Hatto shuni ham so'rashingiz kerak ekan-da. Shunaqa ekan-da, siz turmushga chiqqaningizda keyin gaplashamiz. Yana chaqiraman. Yana chaqiraman. Hozir ko'rayotganlar ham voy, buncha chaqiringlar. Bitta yer ko'ring, keyin gaplashamiz. Yo'q, yo'q, bunaqa deydi ko'pchilik. Sen emas, o'g'lim bordi. Lekin bitta kitob o'qidim. Mana Del Karnegi'de okudum. Bir adam etken eken ki, ben hiç kaçan sevip uylamayayım ben deken eken. Ve 30 yaşıda, uzada 15 yaş katta yolga uylanış teklifini bildirgen eken. Karroğa yolda. O ayol ota boy ayol eken de. Ve o ayol etti ki, bilemem sevip uylanmasligini. Belki menge bir yıl muhlat bir cevap veririm ben deken eken. Bir yıldan ki, hop senge turmuşki çıkaman deyip. Onlar şunaqa baxtli yaşaşıptı. Va shunaqa fikr borki, qaysi erkak baxtli desa, ertalab uyg'onib ishxonasiga shoshadigan, ishxonadan chiqib uyga shoshadigan erkak eng baxtli erkak deydi. U ayol hech qachon eriga nimaga kech qoldingiz, qayerda edingiz shu paytgacha degan anaqa savol bermas ekan. Va shunaqangi bir xonasi bor ekanki, u xonada faqat eri yaxshi ko'radigan narsalar bor ekan. Musiqa, misol uchun, eri kitoblar, nimani yaxshi ko'rsa, o'sha xonada er dam olar ekan-da. Va shunday savol bergan ekan, yana dunyoga qaytib kelsang, mana shu o'zingdan 15 yosh katta ayolga uylanarmi deying deganda, ha deb javob bergan ekan. Demak, siz o'zingizdan yosh yigitga uylanishga deyman. Voy, o'zingiz aytgandek. Turmushga chiqishga qo'rqmaysiz? Yo'q.
Yo'q, men uni xohlamayman. U endi jasorat ko'rsatganda. Yo'q, u bo'lmaydi, Sharipa. Umuman, misol uchun o'zingizdan kichkina, ayol kishi baribir tengdoshiga nisbatan ham katta fikrlaydi. Ayollar qiz bola tez ulg'ayadi. U bir o'zidan kishini yetishtirolmaymi deysiz? Nima kerak u? Bir sevib qolarmi deysiz? Yo'q. Bo'lmas. Bu ayol kishidan o'zidan ustun bo'lish kerak. Asosiy uylanmagan yigitlar qolmadi, deyarli. Qattadir bor. Anaqa nima turmushga chiqmayapsan deb anaqa qilishdi, o'sha payt hazillan chiqib ketaman. Nima aytayapsan desa, qattadir yuribdi. Iplos hali qo'limga tushsin deymanda. Shunaqa shunaqa qilib chiqib ketaman. Bo'y ham bu qiz turmushga chiqmagan desam, uylanganman dedingizmi? Xatolarmi? Yo'q, men anaqa ko'p xato qilmayman, chunki 7 o'lcha bir kesaman hamisha. Har bitta qilayotgan ishimni orqasidan nima kelishini bilaman. Keyin xato kim unaqa bir odatda ko'pchilik atrofidagi odamlarga bog'liq xato qilib qo'yishga, masalan, dugonalarning ta'siri kuchli. Masalan, bitta masalada ko'p gapiraversa, bir kun ahamiyat bermaysiz, ikkinchi kun ahamiyat, uchinchi kun beixtiyor ahamiyat berasiz, misol uchun-da. O'shanchi menda dugonalar bunaqa ko'p emas, ulfat bozam emasman, o'zim bilan o'zim yuraveraman. Yo'q, xato qilmadim. Eng yomon narsa yolg'izlik. Eng men uchun yomon narsa yolg'izlik, chunki institutda o'qib yurganimda yo anaqa befarzand ayolning uyida kvartirada turganman. Uni turmush o'rtog'i shunaqangi ularning o'rtasidagi muhabbatni ko'rman, haligacha havas qilaman-da. Eri o'zidan 8 yosh kichkina edi va o'sha Sonya xolamni birinchi hayot o'xshamay qolgan va magazinda ishlab yurganda turmush o'rtog'i ko'rib, sevib qolib uylangan-da, mana shu qizni olaman degan va ular befarzand o'tganda. Turmush o'rtog'i olamdan o'tib ketgandan keyin ularga qaradim, yashadim birgalikda. Keyin aytdiki, u sizga qiyin bo'lmasin, yoningizga kursdoshingiz nima, bir o'zingizga yoqqan dugonangizni olib keling dedi. Ikkalamiz dugonam bilan borib yashadikda, keyin har kuni misol uchun institutga chiqib ketayotgan paytimizda derazani ochardi-da. Qanaqadir yolg'iz qoladi ertalabdan kechgacha. Ko'zida shunaqangi bir anaqa mayuslik, noilojlik, mehr yetishmaydi-da. O'sha narsa bilan iltimos, bugun ozgina vaqtliroq kelinglar dirdi-da. Shunda ko'rganman qanaqa yomonligini, yolg'izlikni. Keyin aytganman, "Ey Xudo, hech qachon yolg'iz qoldirmagin, o'zingdan o'zgaga muhtoj qildirmagin" deyman. Keyin ba'zida anaqani o'ylab qolaman. Shu kun esimdan chiqmaydi hayotimda. 9 sinfda paxta dalasiga paxta tergan chiqdi-da. Keyin qanaqadir bir kartinka voqeaday bo'lganda o'sha kun havo bulut, quyosh botyapti, biz daraxt zor ichida, hamma qizlar aylana bo'lib o'tiribdi-da, paxtan tegi qo'yib olgan. Keyin hamma orzu qilishni boshladi. Qanaqa turmushga chiqasan, qanaqa yigitni orzu qilasan dedi-da. Hammasi unaqa yigit, bunaqa yigit, bunaqa yigit deb keldi, navbat menga keldi. Qiblaga qarab turibman, endi men shunaqa turibman, kimish shunaqa katta xohish, shunaqa katta ishtiyoq bilan shu gapni aytdim. Ular hammasi turmush o'rtog'ini aytdi, men aytdimki, mayli dedim, men dedim befarzand o'tay dedim. Mayli dedim, turmush o'rtog'siz o'tay dedim. Lekin men dedim, buyuk inson bo'lay dedim. Shunaqa dedim-da, ki bir eshikni dedim, bir tepib kirsam dedim, ishimni o'rnlanib turib kutib oladigan odam bo'lay dedim-da. Endi hozir o'ylasam-chi, ey Xudo kechir deyman. Shu orzuyimni kechiring, unaqa qilmagin, chunki buni orqasi barib yolg'izlik turibdi-da. Bu narsani ming masalan siz mashhur bo'lsangiz ham qachondir baribir chetda qolib ketasiz. Baribir qarilik o'z davrini, o'sha payt oila kerak, baribir har doim. Hech qachon o'shaning uchun u duoim qabul bo'lmasin deyman. Ey Xudo, bu duolarni qabul qiling deb so'rayman Xudodan. Maqsadaxon, bir katta tashkilotlarda ishlaysiz, katta dargohlarda ishlaysiz va u yerlar rahbar erkaklar bo'ladi. Albatta. Baribir turmushga chiqmagansiz. Hech bir yomon nazar bilan qarashganmi? Bir tilingizni og'ritgan, bir taklif bo'lganmi rahbarlar tomonidan? Shu biznesda bu juda ko'p test juda ommalashib ketgan juda. Aynan ko'pchilik aktrisalar intervyusini kuzatib qolganda shuyurib, mana shunaqa takliflar bo'lgan, usiz iloj yo'q deyishadi-da ko'pchiligi. Lekin men o'ylaymanki, o'sha barib odam o'zingiz tutishingizga bog'liq. Agar siz o'zingiz shunaqa chiroyli tutib qo'ysangiz, haddi sig'ib gapira olmaydi, uncha odam deb o'ylayman. Lekin bir konsertda shunaqa voqea bo'ldiki, haqiqatan o'ziga to'q ziyoli inson gapirsa maylimi dedi-da menga. Keyin ha mayli desam, shunday mikrofonni olib odamlarga aytdiki, mana bunday qizlarga dedi, mashina berish kerak dedi, uyini ta'minlab sharoitini qilib berish kerak dedi va dedi, anaqa dedi, ijod qilishga sharoit qilib berish kerak, bularga shu kerak dedi-da menga. Kim hayron bo'lib qoldim-da, anaqa dedi ekan dedim-da, keyin shunaqa 100 ming so'mni mana sizga deb berib ketdi. Keyin so'radim bu odam o'zi kim desam,
anaqa dedi, uylanib ajrashgan erkak shunaqa dedi. Kim edi? Boshqa taqalati bo'lib qoldim. To'g'risida misol uchun endi hammani o'ziga yarasha orzu havaslari bor, lekin u odam ommani oldi shunaqa deb aytdi. Juda xum ish qilib tilaydi. Ha, kiman? Nakur niyatlari yaxshi bo'lsa deb qo'ysin, ajrashgan ekanlar. Ahamiyat bermadim. Yo, yo. Ha, deb ketdim. Kelajakda turmushga quradigan bo'lsangiz, qaysi xarakteringizni to'g'rilashingiz kerak, o'sha oila qurishda xalaqit beradi sizga? Juda ko'p xarakterimni to'g'rilashim kerak. Meni nazarimda. Uni boshlang to'g'ri. Chunki shu holatda men masalanchi, masalan san'at sohasida yuramiz. Masalan, hozirgi kunda bitta yonimda seni chamlar yolg'iz yashaymiz-ku. O'sha narsaga o'rganib qolganmiz. Masalan, o'zimiz pul topamiz, o'zimiz qanaqadir erkinlik deydimi? O'sha narsaga o'rganib qolgandan keyin u endi umuman boshqa hayot, turmush o'rtoq, oila juda bir injiqroq bo'lib qolganman. Erkinlikdan ketishga arziydigan narsa. Ha, va shu narsaga anaqa imkoniyat berish kerak-da, mayli o'sha san'atni davom ettirish kerak. Demak, hali joningizga tegmadi san'at. Yo'q, men o'zim o'zligim maqsadga erishmadim hali. Hali yo, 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 erishganim yo'q. Qanaqadir bir 2-3 zina chiqdim, lekin tepaga chiqqanim yo'q hali. Men u chiqish uchun hali bor. Mehnat qilish kerak-da ozgina. Endi Xudo xohlasa, nasib, Xudo qo'llasa bu yil istiqlolga yakka konsertga tayyorgarlik yozish ishlari bo'lyapti hozir. Undan oldin bizani ko'rsatuvimiz muxlislariga bitta konsert o'tkazib berish yotdi hozir. Tekin, bo'laveradi. Bo'ldi bu. Pulini yig'ib beramiz, bizlar. Bilet pulini. Agar biror o'lkaga safar qilsangiz u, u yerdagilarning tilini bilmasangiz, ahvolingiz xuddi hali tili chiqmagan bolaning holidan deyarli farq qilmaydi. Bugun til o'rganishni istayotganlarga foydasi tegayotgan Farhad Uch onlayn kurslarini sizga taklif qilmoqchiman. Men kursni tashkil qilgan yigitlar bilan gaplashganimda, ular o'quvchilarning bor yo'g'i 4 oyda rus tilida muloqot qilishni boshlashlarini aytdi. Nazarimda bu juda yaxshi natija. Kursning ta'lim tizimi juda ham sodda. Hech qanday grammatika yo'q, hech qanday so'z yodlashlar yo'q. Faqat tinglaysiz va gapirasiz. Tinglaysiz va gapirasiz. Agar sizda ham rus tilida 4 oy ichida muloqot qilish istagi bo'lsa, Farhad Uch onlayn maktabi o'qituvchilari bu borada sizga albatta yordam berishadi. Batafsil ma'lumotlar Farhad Uch Telegram kanalida. Shakespear davri o'tdi. Boshqacha ev turmushi, tamom boshqacha hozir er va xotin urushi. Ey, nima emish ro'molcha? To'rt burchak lattada jo'n. Hozir rashk sababchisi zamonaviy telefon. Uydagi kelinlar ham bilmam nima ovlaydi, qachon qarama erining telefonini kavlaydi. Sim qoqqan bo'lsa agar bir shubhali raqamga suhbatlari albatta aylanadi janjalga. O'ylamang, telefon uning shunchaki bir keragi. Aslida u erkakning qo'lidagi yuragi. Shuning uchun uning ichi to'la sir va asrorga, hammomga ham o'zingizlar olib kirmas bekorga. Ey, shunday sirlar bor bilsang, yuragingga g'am tushar. Bilmasang peshonangga bitta tirish kam tushar. Ayollarga gapim shu, ko'lmakdan kit ovlama. Esing bo'lsa eringning telefonini kavlama. Oh. Voyey, voyey. Mana shunaqa muxlislar bo'lsa biz xursand bo'lib ketamiz, to'g'risida. Men ayollarni qanaqadir bir kayfiyatini ko'targim kelaveradi har doim. O'shaning uchun yaqinda bir tush ko'rdim. Opalar rostdan ham shunaqangi bir chiroyli tush ko'rdim. Bilasizlarmi, shunda men qatti yurganimishman. Voy, tushimda men er bozorida yurganimishmanda. Xohishoninglar er bozorida yurganimishmanda. Obaringmi sizni? Borasizmi? Xohlaganidan bordi, opa. Shunday yer bozorga kirsam, savdogarlar baqirib yotibdi-da. Kelib qoling. Mana bu yoqda ona so'pmaga erkaklar bor. Bitta olsangiz ikkita qo'shib beramiz. Puliz o'zingiz bilan ketadi deb qo'yadi. Mana ichkariga kiraylik, shu ko'raylik desam, singlim, bizdan olavering. Nimaga desam, biz birinchi qo'l-ku deydi. Bozorga shunda kirib bordim. Bozorga kirib borsam, bir do'konga kirdim. Kirsam, hal erkaklar bor-da. Qop-qora qop-qora erkaklar. Uzun-uzun erkaklar, sap-sariq erkaklar. Meni ko'rib xursand bo'lib ketdi-ku. Shunda turib opti. Mashina qilib. Oq terakmi, ko'k terak, bizdan sizga kim kerak dedi. Akalar, menga tinchlik kerak dedim. Desam ichkariga qarab, tinchlik aka, chiqing siz so'rab ketdi.
Şuna kadar da söyledim. Kaç kadar yani erkekler çıkıp geldi. Alpamıştı, alpamıştı. Şuna menge kadar başlayıp kaldı. Bas, bas, kamçı bas. O çaptır yiğit ki has. Bizini ap gitmesen hem teşlep git bıratım nas dedi. Ey, Xorazm erkekler çügürmelerde torlar bilen maşine başladı. Gel hır gelecek bulsan, ölgende gelecek misen? Çetelinin hatınları alganda gelecek misen? Bir tanesini görmeye kapmanı, şuna bir de kol çıktı maşine. Bana bir bak bak, bana bir bak bak deyip koyar. Uzer herkesizi görmeye kapman dedim. Kengi dokongu ettim, kengi dokongu etsem. Ayollar uçulit, topalan boyu atıp dedi. Ne ol yaptı, ne ol yaptı deyip. Aldıga barıp karasam, işitmediz mi dedi. Ne mene desem. Ben bu okutucuları aylığı yakında 1000 dolarga çıkarken dedi. Oşan için ben de okutucu erkeğiyle kolma kolu yatıp dedi. Arkada ana hantır baktı 60 yaş. Bizi gelen bir karrağıdan basayım beri yuvarınlar. Ona ne kadar karrağını desem. Aylığı 1000 dolar basa içimiz ağırtadı mı? Balam da koyar. Kiyin deyin sanatkarlar dokanına kırdım. Şuna kırıp ettim. En kımmet erkek sanatkar kim dedim. Satuvchiyam aytdi ki, Jahongir Otajonov dedi. Nimaga dedim? Postini bor-da dedi. Kedim şimdi dedim bana, kızıkçılardan haligi Valijon Shamsiyev var mı dedim. Biz onu dedi, satmoqchimiz dedi. Lekin ushlamayapmiz dedi. Endi ushlamoqchi bo'lsak, salto otib sakrib ketyapti dedi. Kim aytdim, ayollar dedim haligi Ozodbek Nazarbekovni yaxshi ko'radi dedim. Ozodbek Nazarbek qancha bo'lyapti dedim. Ozodbek Nazarbekovni sotmaymiz dedi. Mana vitrinaga qo'yib qo'yibmiz dedi. Ayollar kelib rasmga tushib tomosha qilib ushlab ketyapti, zo'r foyda qilyapti dedi. Shuni bir do'konga kirdim aytdim, sotuvchi aytdi, sen qanaqasidan bo'lsin dedi. Shu dedi, pulimizga yarasha bo'laversin dedim. Optim olasizmi, dono olasizmi dedi. Optimni nima qilaman, dono olaman desam, optim olavering dedi. Nimaga desam, ustiga qo'yib sotasiz dedi. Bozor o'rtasiga bordim. Bozor o'rtasiga borsam, erkaklar qator shuni turibdi. Kim oladi yo, bizginani yo, sen olasan, bizginani yo, ol olasan, bizginani yo, dedim mana shunday qarab. Ol olmayman, sizginani yo, dedi. Qattasi Botir bo'lsang ham, o'zingni ko'rsat. Shodir bo'lsang ham, o'zingni ko'rsat deb qo'yadi. Shunday bordim-da, qarasam bir burchakda erkaklar raspradaja bo'lib yotibdi-da. Haligi erkaklar qo'llari ko'karib ketgan. Ayollar alamini olish uchun borib turib, mana ular qancha bo'lyapti? Mana ular qancha bo'lyapti deb chimchilab, chimchilab olganda, akalar, "Voy, olmasanglar ham chimchilamay ketinglar ey" deb mashinaqa qilib turibdi. Bozordan chiqsam, bir opa yalnadi, "Singlim, kechki bozor yarim narxga berib yuboraman. Mana taksilarni olib keting" dedi. "Ayt, menga o'tmagan molingizni o'tkizmang" dedim. "Nimaga bularga olmayapti hech kim" desam, "Ishonch yo'q bularga" deb tashlab ketyapti dedi. Uyg'onib ketdim. Ey ilohim, bunaqa bozor bo'lmasin. Va bunaqa bozorga hech kim bormaydik. Faqat men boraveray, o'zim aytaman, nima bo'lsa bilib olasizlar. Sirlarim nima? Ishongan do'stlarim bor. Bexijolat aytaveraman. Masalan, men sirli odam emasman. Hamma sirimni bemalol aytib ketaverishim mumkin va mana hattoki telefonim ham unaqa kod zashtalar yo'q. Mana bemalol deb keyin shunaqangi kam ishonadigan odamim bor, o'shalarga bexijolatda aytaman. Mana shu yerda shunaqa ish qildim, mana bunaqa bo'ldi, nima bo'ladi deb. Balkim deyman, o'sha narsada men xato qilgandirman, o'zimni chetdan ko'ra olmayotgandirman. Nima deb fikr bildirasam mana shu qilgan ishimga deb fikr oladigan odamim ikkita. Birinchi endi ayta olaman, hamma jihatdan singlim bor, shunaqa rejissyor Dilshoda Qosimova. Shuni aytaman. Ikkinchisini aytmaysan? Yo'q. Voy, bilmay qopman shu arpa kamsitilganimni. Shu odamchi o'zi qanaqa bo'lsa, odamlarni ham shunaqa o'ylaydi aslida-da. Bir kuni shunaqa voqea bo'ldi, o'zim tushunmagan holda kamsitilgan ekanman, sezmay qopman, tavba qildim. Bir studiyadamiz, insta o'qib yuraman. Bitta qora paltoyim bor-da, qora paltoyim bor. Keyin oynaga qarab paltoni kiyib, qish qizil sharf o'radim-da. Orqamda bir qo'shiqchi qiz, endi tanilayotgan qiz o'tiribdi-da, oynada men uni ko'rib turibman. Shunday qaradi-da. Voy, Mahfuzaxon,
bitta palto bilan qishni o'tkazvordingiz a, dedi-da u. Ki menimchi, ha, nimasini aytasiz deb paldolar. To'g'irlib ketaveribman. Keyin anaqa ketdim. Bor ekan o'sha payt. Bor, lekin u har kuni har xil kiyinib kelardi-da. U shunaqa qilib ustimdan kulgan ekan. U lekin o'sha payt yuzida shunaqa kinoya bor edi. Men to'g'ri qabul qilibman. Voy, shuni ayting deb ketaveribman-da. Keyin do'stlarimga aytdim. O'sha dedim, mana shunaqa deb aytdim. Voy, iplos, sen shunaqa dedingmi deb keyin ha desam, voy, ustingdan kulib tashlabdi ko'ra. O'shani ham sezmabman-da. Kim biladi? Balki u kulgandir, lekin men u bronsdan kulmayman. Hozir mashhurmi qo'shiqchi? Yo'q. Battar bo'lsa. Bitta palto o'tib ketsa. Endi aytsam, ha? O'zing bitta palto yuribsan. Yo'q, hali noto'g'ri qaror degan narsam yo'q. Hali noto'g'ri qaror qabul qilmadim. O'zim o'sha ko'p o'ylab keyin qaror qabul qilaman, chunki armon bo'lmasa ertaga afsuslanadigan ish qilmaydimanda. O'shaning uchun yo'q. Lekin bitta noto'g'ri qaror emas bu. O'sha qo'limdan kelardi, o'sha ishni qilmadim. Onamni, onalarini ko'rgani bordim. Bundan 2-3 yil avval 6-may kuni edi-da. Bordimda holdan xabar oldim. Qanaqadir kayfiyat yo'q edi o'sha paytlar, qana muammolar bor edi. Keyin xayrlashayotgan paytida mahkam quchoqladi-da. Yaxshi yuringlar, sog' bo'linglar, ahil bo'linglar deb mahkam quchoqlab xayrlashdi. Lekin uzoqlashguncha mana shu buvimni uyiga qarab-qarab qolsam, bir kecha qolsammidi shu yerda, anaqa cho'miltirib qo'yib, duolarni olsammidi dedim-u, lekin ketdim-da. Lekin 14 kundan keyin olamdan o'tdi-da. Keyin aytdim, ana o'sha yerda men qila olardim shu ishni. Balki menga aytadigan gaplari bor edi, lekin nimaga shuni qilmadim deb qanaqadir bir afsus bor o'sha yerimda. Qila olardim. Men shuni oldinlari anaqa deb o'yladik yoshligimizda. Odamni yosh o'tgan sari orzulari ham, fikrlari ham o'zgarib boraveradi o'zining yoshiga nisbatan. Oldin boy bo'lsin, bunaqa bo'lsin. Hozir aytaman, boy bo'lmasin deyman. Rostda. Chunki shunaqa fikrdamanki, boy erkakning atrofida ayollar ko'p bo'ladi. Nima kerak janjal to'polani? Nima bo'ldi, bu bo'ldi deb, to'g'rimi? Men aytaman, o'z kasbining ustasi bo'lsin. O'z kasbining ustasi bo'lsa boylik ham bo'ladi, hammasi bo'ladi. Qalbida iymoni bo'lib Allohni tanisa bo'ldi. Men u mehnat qilishdan qochadigan inson emasman. Birgalikda mehnat qilib erishamiz shu boylikka endi. Baxtiyor tashrif uchun, ishonganingiz uchun kattakon rahmat. Daholislik turmushga chiqqaningizdan Allohga kelib, shunaqa qiynaydigan savollar beraman. Gapiga aqli gaplarga hal javob beradi. Bo'ldi, kelaman. Daholisi. Men xursand bo'ldim Sharofa, taklif qilganingiz uchun. Men chunki bu ko'rsatuvingizni kuzatib boraman. Har bitta sonini ko'rganman shu paytgacha. Muhabbat qurbonlarining boshidan oxirigacha ko'rib chiqdim va baribir qayoqqa borayotganingizni nima bo'lishini bilishingiz kerak o'zingiz uchun. O'rganib chiqib, men juda xursand bo'ldim. Chunki nima deydi, ayollar dildan gaplashadigan, hech kimga aytmaydigan gaplarni ayta oladigan ko'rsatuv bo'lgan. Va aytdimki, Shoirpa yana bir bor aqlli ekanligini isbotladi dedim. Hech kim qilmagan ish qiladi dedim-da. Va aytgan hech kim qilmagan ish qiladi deb milliy kanalda meni mavzuyimni davom ettiryapsizlar. Men uni bilmayman, meni chaqirdi xolos. Chunki yozishdi deb kommentariyalarda o'zimga ham yozishdi, gapingiz bo'ldi, uzr. Bu ko'rsatuvga bir ana qiyos bo'yapti, sezyapsizmi deb. Sezdim endi, nima deymiz endi dedim. Bilmadim, lekin ko'rsatuvda Shoirpa men u men joyim emas lekin. Mana shunaqa deb o'ylayman. Lekin menga yo'q xos o'sha yerda. Men sizni deb ko'rdim o'sha ko'rsatuvni. Siz o'rganib chiqishingiz. Endi prosta dam olish uchun qanaqadir boraman, lekin u ko'rsatilmaydi, ko'rsatuv emas. Men uni bilaman ich-ichimdan-da. Men ko'rsatuv boshqacharoq bo'lish kerak. Xudo xolasa. Uni xohlagan aktrisa qilish mumkin. Qilayotgan ishini, lekin hech kim qilmagan ishni qilgan yaxshiroq baribir. To'ppa-to'p. O'shanda ajralib turasiz-da. Tashqaras. Bo'ladi. Xursand bo'lish taklif uchun, e'tibor uchun. Nima deydi, anchadan beri qiziqardim Shoirpa bilan shu ko'rib gaplashsam degan. Qarang, bugun menga nasib qildi. Rahmat. Aytaman, qiz bola nima niyat qilsa bo'ladi. Siz yaxshi erni niyat qiling. Xudo xolasi. Erga tekkanki, uylanganki odam rohatda bo'lmasligi aniq. Ammo ayol va erkak but oilani siz biz ta'rif bera olmaydigan ilohiy bir salobati va ajib ko'ngil to'qligi bor. Buning ma'nosini bandasi yetish qiyin. Oilaviy butlikni saqlash uchun suv kelsa simirib, tosh kelsa kemirish kerak ekan.
Bunda sizningiz sabr va iroda bo'ladi. Shuning uchun qizlar turmushga chiqavering. Bunda bir xayr bor. Ko'rsatuv so'ngida homiylarimiz Artwood mebellar saloniga, Nasif brendiga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling. Aytgancha like bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni hamda izoh qoldirishni unutmang. Salomat bo'ling. Sukni jaranglatdi erim o'z xonasini. Hay, ruchkamni kim oldi? O'sha dedim. Essizgina yoshlikda qanday yigit edingiz? Bitta tabassumimga jonim fido derdingiz. Dedi. Hay yigitchilikda aytgandirman, aytganda. O'sha gap turarkanmi? Yosh 50 ga yetganda. 50 gimda sevgi deb boshim qotirma meni. Topib bir 50 so'mga olgan ko'k ruchkam qani. Kabinetim, yo'lagim, izim, soyam vujudim. Qo'lingni tekkizmagin, bari mening hududim. Alam qildi judayam narsasini olganim. 50 so'mcha qadri yo'q ayol bo'lib qolganim. Ayolga shirin so'zni eri aytib turmasa, katta xolasi kelib aytadimi bo'lmasa? Hududin ajratadi. Hududin ajratadi. Erkak bo'lmay o'larsan. Ha bizning hududlarga ham qo'l uzatib qolarsan. 2 kishilik yotoq to'shagimga o'rtaga atir guldan ip tortib bo'lib olaman jo'rtaga. Erim, "Hay hay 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 hay. Ha bu nima desa? Biroz xurpayi sochlari. Aytaman. Tamojni, chegara nazorat. Ehtiyot bo'lib yoting. Tikani bor bilasiz. Ha bizda ishingiz bo'lsa, viza bilan kirasiz." Erim deydi. Seniki menikimish noshukr mullagaring. Ha kechkirsin, qaysi go'rda qolar ekan chegarang. A shunday ekan yashayver. Qilmasdan g'ring, piring. Endi baribir boshqa uylanishga kechikding. Ha bu yog'i qancha qoldi? Yerga urmay poshnangni. Holin ko'r, 60 yoshda beva qolgan oshnangni. Tayyor xizmatkor bo'lsam, sen uchun pishir, kuydir. Shukrimni qilmaysanmi? Ruchkang boshingda qogur. Tavba tavba ya Rabbi, o'zing shohid har nega, ashu injiqqa uchratding, o'zing sabr ber menga. Tamom.